Tuman hokimi Fazliddin Ro'ziyev Malayziya va Birlashgan Arab Amirliklaridan tashrif buyurgan professor doktor Jamol Xalifa boshchiligidagi delegatsiya a'zolari bilan uchrashdi. Uchrashuv do'stona har ikkala tomonlama kelishuv ruhida kechdi. Tuman hokimi Malayziyaning Lincoln universiteti delegatsiyasining loyihalari bilan tanishish asnosida o'z taklif va mulohazalarini ham bildirdi. Delegatsiya vakillari xususan professor Jamol Xalifa Ishtixon tumaniga birinchi bor kelganligi va bu yerdagi mehmondo'stlik uchun tuman hokimiga o'z minnatdorchiligini bildirdi. Muzokara so'ngida tuman hokimi va delegatsiya a'zolari kelajakdagi kengaytirilgan loyihalarni kelishib olishdi.